Assalomu alaykum obunachilarim. Mana bugun 2026-yil 25-aprel 28-mart kuni bostirgan kurkam mana ochibdi. Mana bolachalar tagida yotibdi. Hozir nariyoqqa o'tkazamiz buni boshqa joyga. Hozir olamiz bolachasini. Mana bolachalar ochib chiqqan. 28-mart kuni bostirganmiz buni. Endi qizg'anyapti bolalarini. Voy tumpoqcha. Mo'yki. Voy. Bizar kirib ketyapti buni. Onasining tagiga. Voy. Voy, kurkacha. Mana ochib chiqibdi. Tumpoqcha. Mana kurkani bolasi. Muti. Mana kurkani bolachasi. Bu oq kurka bo'ladi, onasiga o'xshab. Onasi ham oq mana. Mana tagida ko'p bolalar. Buni qanday o'tkazsak bo'ladi nariyoqqa endi? Onasi qizg'anyapti. Sizlar nima qilyapsizlar bu yerda? Bizarlar.